Deb. Hey, menga qiziq emas. Ha? Borasan, Malikani olib kelasan. Bo'ldi. Shuning bilan olam Sirdaryo. Ha? Olam Guliston emasmi? Guliston, Sirdaryo baribir-ku. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha, dada, uning onasi bizning munosabatlarimizga Qashqadaryo. Ha? Nima u? Nima u? Qarshida? Ha, qarshi, qarshi, qarshi. Bo'ldi. Onasi aytdi, qaytib Qozog'istonimga qadam qo'yma dedi. Nima u? Ostonamga qadam qo'yma dedi. Ha, Ha? Aytmaysiz? bo'ldi, bo'ldi. Hey, bilmayman. Ha? Uchalaring ham borasizlar. Borasizlar, Malikani olib kelasizlar. Agar yo'lda chanqab qolsanglar, ava suvlarni Surxondaryoga quyib olinglar. Nima u? Terimizga quyib olinglar deyman-da. Ha. Ha. Nima dada, aynan shu qiz? Undan boshqa qiz Orol dengizimi? Ha? Qurib qolganmi deyman-da. Hey, menga qiziq emas. Ha? Borasizlar, qizni olib kelasizlar, bo'ldi. Tojikiston kuni to'y. Tojikiston qachon u? Dushanba. Ha?